Assalomu alaykum. Nurbek Sus kanalini kuzatib boryapsiz, hurmatli obunachilar. Navbatdagi gibrid navyasimiz mana tayyor bo'ldi. Usta akamizdan buni bilan chiroyli obzorni qilib beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Usta aka, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Navyasimiz qanaqa navyas bo'ldi aka? Bu gibrid fasonli navyas bo'ldi aka. Hop. O'rtasi leksan, ikkita chekkasi shumkali bo'ldi. Shumkali, endi bu faner tashlanadi. Falga listlar bilan havo o'tkazdirmaydi, issiq o'tkazdirmaydi. Keyin salqin joy bo'ladi. Hozir mana quyoshda salqin bo'lib turibdi. Quyoshda salqin bo'lib, o'rtasidagi leksandan endi quyoshning nuri tushib turadi uyga. Shuni hisobiga leksan bu gibrid fasonimiz o'ylab topdik. Usta aka, bu navyasimizni 1 kvadrat necha puldan bitdi? Keyin razmerlari qanaqa bo'ldi aka? Bu gibrid fasonimizda narxlari kvadrat 350 mingdan 7,5 ga 10 bo'ldi. Razmerlari 75 kvadrat. Hop. Общий summasi necha pul bo'ldi? Общий summasi 26 million bo'ldi. 26 millionga bitirib berdik. Hop. Endi usta aka, buni profildan bo'lgan-a bu? Bu profildan polni. 100% заводской profildan bo'lgan. Qanaqa nimalar ishlaydi aka bunga? Usta aka, profilni qanaqa necha stena ishlaydi? Xorilariga 4 ga 4 profil ishlatamiz. 1,5 stena. Firmalariga 2 ga 4, 1,5 stena u ham. Intepasidagi shadalari 1,3 stena bo'ladi, 2 ga 3 bo'ladi. 2 ga 3, aha. Buni aka, shu to'sinlik xorilarini aytyapsiz-ku, to'sinlikda endi bular ham mana shu ko'rinib turgan nimalar nechaga qo'yiladi razmeri bularda? Razmeri 1,20 dan 1,30 gacha qo'yiladi. 1,20 dan 1,30 gacha qo'yiladi. Standart qo'yadigan razmerimiz shu. Общий summasi 26 million bo'ldi, buni. Bu xonadonimizga 5 stoyka qilib qo'yib berganmiz. Чтобы stoyka odam o'tganda xalaqit qilmaydigan qilib, oyoqda o'ralashmaydigan qilib qo'yib berganmiz. Shipirdan shipirga mindirib, stoyka qo'ymasa ham bo'laveradi, lekin stoyka qo'yib ber deydiganlarga qo'yib ham beraveramiz chiroyli gullari bilan. Xohlagan fasonda chiqarib beraveramiz. Usta aka, bu xizmatlar qayergadir endi? Qaysi viloyatlargadir bu xizmatlar? Butun O'zbekiston bo'ylab xizmatlarimiz, ustanovka yetkazib berish, qurib berish xizmatlarimiz bor. Shu nima? Voha tomonlariga bo'lsa 100 kvadratga 100 kvadrat bo'lishi kerak joyi. Voha tomonlarga dostavka ustanovkasi qanaqa bo'ladi? Shulardan bir qator tushuntirib o'tasiz. Endi voha tomonlarga kvadrati shu 100 kvadrat, 150 kvadrat bo'lsa, shu narxda qilib beraveramiz. Dostavkasi hamma yo'g'i ichida bo'ladi. Ichida bo'ladi, hop. Agar 50, 60 kvadrat, 80 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, narxi qo'shiladi. Menimcha hozir hamma ma'lumot bo'ldi. Hamma ma'lumotimiz bo'ldi. Kattaroq kvadrat bo'lsa 150, 200 kvadrat bo'lsa, bonuslari ham bormi aka buni ichida? Bonuslari bor. 200 kvadrat, 250 kvadrat bo'lsa, chiroylikgina qilib bitta skameyka qilib beramiz. Navyas tagiga salqinginada dam olib o'tiradigan bo'ladi. Bo'ldi usta aka, katta rahmat. Mana Xudo xolasa Azamjon usta akamiz bo'ladi. Aloqaga chiqarasizda ekranga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. O'zbekistonda dostavka ustanovkasi bor deyishyapti. Bonuslarigadir bor ekan. Alloh qodir qilgancha ma'lumotlarni berdik. Bizni kuzatishda davom etasiz, hurmatli obunachilar. Rahmat, sog' bo'lasizlar.